Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shahar ot anjomlar do'konimizni ko'rsatib o'tamiz. Bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan ot anjomlar do'konimizda otga kerakli barcha anjomlarimiz bor. Mana, aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, jugandan boshlab chavandozlar etigigacha tayyorlab qo'yganmiz. Bizning manzil Samarqand shahar eski aroq zavod chorrahasida joylashgan. Ekranda telefon raqamlar yozib qoldiraman. Telefon raqamlar orqali bog'lanib, ijtimoiy tarmoq WhatsApp, Telegram bor. Biz bilan bog'lansangiz bo'ladi. Mana, aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, mana shunday otning ko'krak fartuklarini ham tayyorlab beramiz. Otning bo'yniga galastiklarimiz. Galastikning narxi 150 ming so'm. Har xil ranglarda, har xil modellarda tayyorlab qo'yganmiz, mana ko'rib turganlaringizdek. Etiklar, chavandozlar etigi narxi 850 ming. Otlar uchun qizil jugan. Qizil jugan narxi 250 ming so'm. Temiri oq rangda, temiri sariq rangda. Narxi 350 ming so'm bo'ladi. Ikki xil variant. Ko'rib turganingizdek, temiri sarig'i ham bor, oqi ham bor. 350 ming, 250 ming. Dashuganimiz narxi 300 ming so'm. Dashugan temiri sariq rangda, ko'rib turganingizdek, katta kichik регулировка bo'ladi. Ko'k juganimiz narxi 200 ming so'm. Oq va qizil variantlari ham bor. Qora jugan narxi 250 ming va кожаный ot no'xtamiz. No'xtani narxi 450 ming so'mdan sotyapmiz. Qirg'iz egarimiz, qirg'iz egar narxi 2 million so'm, original, tagida 100 raqami bor, ko'rib turganlaringizdek. Otning oyog'iga paypoqlar narxi 120 ming so'mdan boshlab 250 ming so'mgacha bor. Paytovalarimiz 120 ming jupi. Buni chavandozlar o'zlari bilishadi. Egarlar. Egarimiz narxi 1,5 million. Universal egar, ikki marta paylangan. Размер 17, 18, 19 размер lari bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol bog'lansangiz bo'ladi, aziz obunachilar. Mana bu tomonda endi kumush juganlarimiz, ko'rib turganingizdek, kumush jugan. Kumush jugan narxi 100 dollardan boshlanadi. Mana shunday qora, ko'k, yashil, qizil ranglari bor. Кожаный juganlarimiz ham bor, mana arzonroq variantlar. Narxi 550 ming so'm bo'ladi. Aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, narxi 550 ming so'm bo'ladi. Кожаный juganimiz. Katta kichik регулировка bo'ladigan joyi bor. Mana bu tomonda telpaklarimiz, original telpaklar 250 ming. Mana shunday telpaklarimiz bor. Narxi 250 ming so'm. Qamchinlar 150 ming so'm. Ko'rib turganlaringizdek, ayillarimiz, arzonroq ayil tayyorlab bering degan obunachilarimiz uchun 100 ming so'mdan ayillar tayyorlab qo'yganmiz mana. 100 ming so'mdan ayillarimiz bor. Etik защитник lar, пластмассовый etik защитник narxi 250 ming so'm. Qizil, oq, qora, ko'k ranglari bor. Mana hozir tepada har xil ranglari bor, ko'rib turganingizdek. Военный ranglari ham bo'ladi. Mana ko'k ranglari ham bor. Qizil rangini ham tayyorlab qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol bog'lansanglar bo'ladi. Chilgi jahaldiriqlarimiz mana. Chilgi jahaldiriqlar, mana ko'rib turganlaringizdek, narxi 850 ming yostiqchasi bilan birga. Narxi 850 ming so'm bo'ladi. Российский kigizdan tayyorlangan chilgi jahaldirig'imiz narxi 1 million 600 ming so'm. Narxi 1 million 600 ming so'm, российский kigizdan tayyorlangan. Qishki yopinchiqlar, otlarni kallasi bilan yopadigan va tanasi bilan плащёвка li, военный, ХБ materialdan tayyorlangan yopinchiqlarimiz, mana ko'rib turganlaringizdek. Yopinchiqlar narxi 450 ming so'm, 500 ming so'mdan boshlanadi. Agar kallasi bilan bo'ladigan bo'lsa, mana u kallasi bilan bo'ladigan bo'lsa, narxi 800 ming so'm bo'ladi. Mana, aziz obunachilar, ranglari har xil ХБ materiallarda tayyorlab qo'yilgan va летний yopinchig'imiz narxi 250 ming so'm, летний yopinchiq. Bizda yopinchiqni qornini tagi bilan bog'laydigan ham bor. Ko'rib turganingizdek, mana ichi одеял dan qilingan. Qornini tagi bilan ham bog'lanadi. Narxi 750 ming so'm. Yopinchiqni o'zi mana. Har xil ranglari bor. Qizil, ko'k, sariq, qora variantlari tayyorlab beramiz. Ko'rib turganlaringizdek, bo'yinbog'lar narxi 150 ming so'mdan. Katta kichik razmerlarda ham o'zimiz zakaz qabul qilamiz. Bo'yinbog'ni o'zimiz yasaymiz. Aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, mana shunday chiroyli modellarimiz ham bor. Bizni kuzatishda davom eting. Videoyimizda ko'rsatmagan anjomimiz bo'lsa, bizga telefon qilsangiz, yasab tayyorlab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.